Assalomu alaykum, Avtorial 111 obunachilarimiz, qadrli yurtdoshlar, xudo xohlasa, Avtorial 111 da bugun 8 noyabr 2025 yil. Navbatdagi parcha-parcha savdomiz Cobalt 2024 yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка, yumshoq balon, metan, чехол, полик, hamma narsasi tayyor. Xudo xohlasa, og'amizga berdik 154 million so'm. O, yana ko'kartirib buni. Молодец. Naq pul bo'ladigan bo'ldi. Xudoyim yaxshi kunlarga qo'ylarga buni. Bundan ham zo'rlar nasib etsin, day. Yaxshi kunlarga buni. Ha. Bundan ham zo'rlar nasib etsin. Taklif eta olasizmi yurtdoshlarimizga? Taklif qilamiz, kelaverasizlar. Ey, молодец. Ko'p vaqtdan beri Avtorialda ko'rasiz. Ova, Подписка bormi? Bor. Bor, ha? Bor. Narxlar nechi kuzatdi? Zo'r. Чёткий mi? Молодец, xayrli ko'ring. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Amudaryo tumani Mang'itda joylashgan. Mashinamiz 2024 yil, yumshoq balon, metan, чехол, полик, linoleum, hamma narsasi qilingan, bir tomchi краска yo'q mashinada. Стойка lar necha глянцевый qo'yilgan, linoleum, полик, чехол, 8000 kilometr yurib turibdi. Масло. Metallar.